Assalamu alaikum, hürmetli dinleyiciler ve talebeler. Bugünkü video dersimiz, online video dersin başlıkları Aftam Yollar Diagnostik Fenden amali mashg'ulotlarni olib boramiz. Amali mashg'ulot olib boruvchi o'qituvchi Aftam Yollar kafedrasi o'qituvchisi Tobay Bahram. Demak, bugungi mavzumuz bo'ylama qiyaliklarini aniqlash. Bu amali mashg'ulotimiz orqali Aftam Yollarda bo'ylama qiyaliklarini aniqlaymiz, ya'ni promillar hisobida aniqlaymiz. Mavjud yo'llarda o'lchash ishlarida ham xuddi yangi quriladigan yo'llarni izlashdagidek bo'ylama nivellirlash, topografik geodezik ishlarni bajarish bo'yicha qo'llanma talablari asosida amalga oshiriladi. Nivellirlashda asbob yo'l yoqasiga o'rnatiladi. Nivellirlash uchun asos sifatida pikita jurnallarini bajaruvchi yo'l poyi qoshiga qoqqan quyidagi nuqtalar qabul qilinadi. Qorov qoziqlari va pikita jurnalda yo'l o'qiga bo'yicha bo'lgan masofadan 0.1 metrgacha aniqlikda ko'rsatiladi. Bu qorovul qoziqlari har 25 metrda qoqilib boriladi. Mavjud yo'l to'shamasi chegarasida yo'l o'qi bo'yicha piketaj rejasini tuzishda o'rnatilgan mustahkamlangan belgilar, qoziqlar, yog'och nuqtalari va hokazolar transport harakati ta'sirida buzilishi mumkinligini nazarda tutib, bu belgilar odatda nivellirlash yoki asos bo'lib xizmat qila olmaydi. Shuning uchun yo'l poyi qoshidagi bog'lovchi nuqtalar yo'lning bo'ylama kesimini tuzish uchun foydalanadi va nivellirlashgacha gacha tomondan xuddi oraliqdek olinadi. Bu nuqtalarning balandlik belgilarini tekshirish o'qdagi nuqtaning yo'l poyi qoshiga chiqarilgan nuqtadan ko'tarilishi takroran aniqlanganda ko'ndalang o'lchamlar nivellirlash ma'lumotlaridan amalga oshiriladi. Bo'ylama kesimining barcha chiziqlarining singan nuqtalarini balandlik belgilari topilgan bo'lishi kerak. Bo'ylama kesimining vertikal egri bilan pasaytirilgan singan joylarda bu egridan radiuslarni aniqlash uchun egri uzunligi va mavjud yo'lning bo'ylama kesimini silliqligiga bog'liq ravishda har 20-50 metrda yo'l o'qi bo'yicha balandlik belgilari nivellirlanadi. Kameralar ishlab chiqarishda bo'ylama nivellirlash natijalari bo'yicha o'lchangan qismi yoki yo'lning bo'ylama qismi chiziladi. Ko'tarishlardan foydalanib bo'ylama qiyaliklar o'lchamlari hisoblanadi va bo'ylama kesim chiziqining singan joyida hisoblar yordamida yoki qolplar yordamida vertikal egrilar radiuslarining qiymati aniqlanadi. Bu jadvalimizda bo'ylama kesimida botiq egrilar radiuslari berilgan. Bo'ylama nishonlarining algebrik farqi foizda keltirilgan. Demak, bo'ylama kesimida botiqlar 1-2 toifa yo'llar uchun 4000 radius metr radius bo'lganda 20 promilda 150, 30 promilda 100, 50 40 promilda esa 50% bo'lishi kerak. Agar bo'ylama kesimida botiq egri radiusi 8000 metr bo'lganda, demak 20 promil bo'lganda 360 metr, 30 promil bo'lganda 250 metr, 40 promil bo'lganda 200 metr, 50 promil bo'lganda 170 metr, 60 promil bo'lganda 140 metr va 80 promil bo'lganda esa 110 metr bo'lishi kerak. Bo'ylama kesimida botiq egrilari 12000 metr radiusi 12000 metr bo'lganda 20 promilda 680 metr, 30 promilda 500 metr, 40 promilda 400 metr, 50 promilda 350 metr, 60 promilda 250 metr, 80 promilda 200 metr bo'lishi kerak. 20 metr radiusda bo'lsa, bo'ylama kesimida botiq egrilar. Demak, 40 promilda 850 metr, 50 promilda 700 metr, 60 promilda 600 metr va 80 promilda 550 metr bo'lishi kerak. 25000 metr radiusda bo'lsa esa, demak, bo'ylama kesimidagi to'g'ri qismning eng katta uzunligi 60 promilda 900 metr, 80 promilda 800 metr bo'lishi kerak. Bu 1-2 toifa yo'llar uchun. Ana endi 3 va 4 toifa yo'llar uchun agar bo'ylama kesimida botiq egrilar radiusi 2000 metr bo'lsa, demak, bo'ylama nishonning algebrik farqi 20 promil bo'lganda bo'ylama kesimidagi to'g'ri qismning eng katta uzunligi 120 metr. 30 promil bo'lganda 100 metr, 40 promil bo'lganda esa 50 metr bo'lishi kerak. Agar botiq bo'ylama kesimida botiq egrilar
радиусы 600 метр болганда, бойлама нишахтынын алгебрагы 20 промил болганда, бойлама кесимдеги тогуру кысымдын эң катта узундугу 550 метр, 30 промил болганда 440 метр, 40 промил болганда 320 метр, 50 промил болганда 220 метр, 60 промил болганда 140 метр, 80 промил болганда 60 метр болушу керек экен. Агар бойлама кесими батык эгрилер 10000 метр радиуста болса, демек бойламанын шакты 40 метр, 40 промил болганда бойлама кесимде тоор кысымдын эң катта узундугу 680 метр, 50 промилде 600 метр, 60 промилде 420 метр, 80 промилде 300 метр ва 100 промилде 200 метр болуш керек экен. Агар бойлама кесимде батык эгрилер радиусу 15000 метр радиуста болса, демек 80 промилде 800 метр, эң катта узун тоор кысымы ва 100 промилде 600 метр болуш керек экен. Бу автомобилдердин эгрилерин өлчөш. Şu bilen bugün mevzumuz özünü hayatı getirdi. Mevzu arka, mevzu boyunca sizlerle nazarı sorular verirken, bu nazarı sorular arka özlerinizi, bölümlerinizi müstakbelime alıştığınız mümkün. Daim sağ olun ve selamat bulun.